Rahmat sizga, baraka toping. Dilimdagi, tilimdagi aytolmagan so'zlarimni onajonimga yetkazdingiz. Iloyim umringiz ziyoda bo'lsin. Dunyoda nima niyat qilgan bo'lsangiz, niyatlaringizga yetib yuring. Martabangiz bundanda ulug' bo'lsin. Biz musofirda yurganlarni shunday qo'llab, yetkazolmagan dil izhorlarni yetkazib turibsizlar. Mingdan ming rahmat aytaman. Baraka toping. Iloyim yana bundanda chiroyli rivojlanib, yana chiroyli shunday odamlarni xursand qilib yurishliklarini sizlarga nasib etsin. Rahmat kattakon, salomat bo'ling. Rosa xursand bo'ldik. Onam ham, man ham, hammamiz xursand bo'ldik. Rahmat, baraka topinglar. Biz mana Rossiyada tanish o'rtoqlik qilib, mana sizgacha yetib bordik. Shu o'rtog'im Mojdaxon qizlari, Xosiyatxonlar shunchalik yordam berishib, bizga ham shunday возможность deydimi, shunaqa bo'ldi. Mana shunchalik onamizni tabriklab oldik. Rahmat, umrlaringdan baraka topinglar.